Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana navbatdagi kotyolimizni ham uстановка qilib berdik. Kotyolimiz 250 kvadratga mo'ljallangan. Komplektida miyalari bor. Kotyolimizni alohida xonaga kotyolxona qurib o'rnatilgan. Dimoxodlarini asbest truba qildik. Undan tashqari komplektida tozalagichi va kul tozalaydigan rechaklari bo'ladi. Kotyolimizga qo'shimcha ravishda elektr kotyol ham o'rnatib qo'yilgan va открытый sistema qilib qo'yganmiz. Nasoslarni o'rnatib gidrosektor bilan montaj qilib berdik. Kimga shunaqa sifatli kotyollar va sifatli uстановка xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.